narxi yaponskiy qimmatroq chiqadi, BVP arzonroq chiqadi. Lekin probekka nisbatan teskari. Arzonroq ko'proq yurib beradi, qimmatroq kamroq yurib beradi. Mana shunaqa paradoks, okalar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bizga ko'pchilik telefon qilib, disk siplini bormi deb so'rayapti. Bor desam, shu originalmi deyapti. BVP bor deyapmi? Yo'q, bizga yapon kerak deyapti. Ba'zida Xitoy zapchaslari, Xitoyda ishlab chiqarilgan именно original zapchaslar Yaponiyadan kuchliroq, baquvvatroq usilining chiqadi. O'shani hozir ko'rsatib bermoqchiman. Mana bu yoqda Xitoyda ishlab chiqarilgan BVP, zavod Xitoyda bo'ladi, original bo'ladi. Bu yoqda toza Yaponiyadan keladi. Ikkita bir xil model, ikkita bir xil zapchasi mana. Hozir farqini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, qaranglar. Yaponiyadan boshlaymiz. Mana birkalari bo'ladi. Exet firmasidan Made in Japan bo'ladi. Friksionli materialiga ahamiyat beradigan bo'lsak, friksionli material bilan stiklovatani o'zi bo'ladi. Mis, ya'ni metal qismlari kam bo'ladi, lekin bor mana. Mislari kamroq, lekin bor. Bu yumshoq disk siplini bo'ladi. Yumshoq, komfort bilan qo'zg'alib, komfort bilan yurish uchun mo'ljallangan. Lekin bizning sharoitda 5 tonnalik mashinaga 5 tonna ortishmaydi, 10 tonna ortishadi. Shuning uchun o'zini 5 tonnasiga moslashgan bo'ladi. Og'irroq sharoitda ishlash uchun mana Xitoy ishlab chiqarilgan, bu ham original BVP deyiladi. BVP disk disiplinamiz to'g'ri keladi. Bu disk disiplinada mana ko'radigan bo'lsak, friksiondan tashqari metal qismlari juda ko'p. Misi ko'p bo'ladi. Nakladkasi qattiqroq bo'ladi Yaponga nisbatan. Bu bizga ko'proq probek yurib berishni ta'minlab beradi. Ya'ni og'ir yukda, perigruzda, endi bizda ko'pchilik perigruzda yuradi-yu. O'shaning uchun agar mashinani perigruzda haydasangiz, ya'ni og'ir sharoitda haydasangiz, men sizga yaponskiy emas, именно Xitoyda ishlab chiqarilgan BVP ni maslahat beraman. Yo'q, biz faqat o'zini tonnasidan oshirmaymiz, o'sha 4 tonna, 705 tonna ortamiz. Bizga komfort kerak desanglar, marhamat, yaponskiy bor. Narxi yaponskiy qimmatroq chiqadi, BVP arzonroq chiqadi. Lekin probekka nisbatan teskari. Arzonroq ko'proq yurib beradi, qimmatroq kamroq yurib beradi. Mana shunaqa paradoks, okalar. O'zi Isuzuchi akalarimiz bilishadi, BVP ni narxi qanaqa arzon, chim Yaponiyaga nisbatan. Agar to'liq narx kerak bo'lsa, kommentariyaga narx so'zini yozib ketsanglar, o'zimiz aloqaga chiqamiz. Va shu videoni Isuzu haydaydigan tanishilarga jo'natib qo'ying.